Assalomu alaykum. Bizni kuzatuvchilar, biz Qo'qon Stenka bozoridamiz. Do'stlar, mana shamollar bo'lyapti. Ko'rishlar mumkin. Mehnat qadrlab bitta like bosib obuna bo'lib ketamiz. Bularimiz 65 ming so'mdan, Turk HB 52, 54, 56 bo'lar ekan. Bularimiz qanchadan beryapsiz, qora aka? Qaysi biri aka? Bularimiz 24 ming so'm chiqyapti aka. 24 ming so'mdan 56 gacha. 56 gacha bo'ladi. 56 gacha razmerlar, do'stlar. Bunimiz qancha? Bularimiz ham 25. Mana 25 ming so'mdan. Mana ularimiz 17 ming aka. 22 ming so'm, 17 ming so'mdan. Bulari 22 ming so'mlikdan. Bular 25 ming so'm tepadagilar. 25 ming hammasi. Mana ular bor aka. Qanchadan? Bularimiz 25 ming. 25 ming so'm. Qancha bu? 25 ming. Bular 22 ming. 22 ming hammasi 56 gacha, 52 dan. Hammasi 52 dan 56. Mana ular 25 ming. 25 ming so'm. 20 ming so'm tarqataveryapmiz. 20 ming so'mdan o'ptimniga. 22 ming qilib beryapti. 22 ming so'mdan bular. 25 ming, lakos materiali 20 ming so'mdan. 20 ming so'm lakosi, turk xabarlar 25 ming so'mdan, do'stlar. 56 gacha razmer 52, 54, 56 bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. Bu yangiliklarimiz qancha dedingiz? Bularimiz aka, hop, 17 ming so'm chiqyapti. Bochkaga 50 ming so'm qilib beraveramiz aka. Pachkaga 50 ming so'mlar 3 ta bo'ladi pachkada, do'stlar. 16 600 so'mdan shunaqadan tushyapti ekan. Rasvetkalar o'ta ko'p. Do'stlar, ko'rishlar mumkin. Mana rasvetkalari, o'shalarimizni, bularimizni rasvetkalari ko'rishlar mumkin. Ashundanmi yo? Yangilik. Turk HB qancha bu? Toshkent ishiga o'xshab chiqarilgan 25 ming so'm beryapti. 25 ming so'mdan Toshkent ishiga o'xshab chiqqan ekan, do'stlar. O'ta ko'p, mana rasvetkalarni ko'rishlar mumkin. Bu tepa past. Rasvetkalar, ha, bu ichkaridagilar. Hammasi bular rasvetkalar, do'stlar, ko'rishlar mumkin. Ancha munchasini, do'stlar, shashilib yo boshqa qilgan bo'lsak, telefon qilsalar, pastga olmoqchi bo'lsalar, chiqarib berishadi 12 viloyatga. Bag'i mana yayma qatorlar, do'stlar. Nomer nechi? Telefon nomerlari. 91lik 690 0048, do'stlar. Ko'p ko'p bo'ladigan. Kam 50 ta olsa telefon qilaversinmi? Ha, kam 50 ta olsalaring telefon qilaverasizlar. 12 viloyatga dastlabki xizmatlari bor, do'stlar.